Guliston Ko'nchi bozor, ot bozorga o'tdik. Narxlarni bilib o'tamiz. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka bu? 8 million. 8 million so'm. 8 million so'rayapti, bermayapti. 500 qo'shsa berib yuborasiz. 500 qo'shsa berib yuboradi. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka? Necha pul ekan? 10 million qilyaptilar aka. Kattasichi? 27 million. Bolasimi yonidagi? Qorni bolasi bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q, qisir. 27 million qilyaptilar ekan. Bolasi ekan. Chorvadan barakasiz chiqadi. 27 million arzon emas shu bu aka. Biya egasi ham bo'lmaydi aka. Egasi ham yo'q. 27 million so'm. Bolasi mana. Necha pul ekan aka? Oling buni. 8 million qilyapti. 8 million qilyapti, bermayapsiz. Gapirmada keyin odam 7 qilyapti. Nima qilyapti? 7 qilyapti, 8 qilyapti. Necha pul ekan aka? Assalomu alaykum. Savdo bo'lyapti. Qanchaga bo'lyapti aka? 4,5 million so'mga savdo bo'lyapti ekan. Bo'ldi, hozir bir minut aka, o'taman. Qaysi kanaldan chiqadi aka? Chorvadan baraka o'zi chiqadi. Chorva barako'z. Chorvadan baraka. Baraka bo'lyapti. 4,5 million. Mana mana mana. Oq. Oppoq, necha pul? 27 million qildi. 37 million, 37 Ha, 37 million. Bolasi bor. Ha, yana bo'g'oz ekan. Yana bo'g'oz, qorni bolasi bor. Qaysi bolaniki? Chorvadan baraka. Qorni bolasi bor. 37 million qilyapti. Savdo bo'lyaptimi bu yoqda? Bo'lyapti. Savdo bo'lyapti ekan. Demir qo'y Rossiyadagilar ko'radi. Mana. Salom bermaysizmi Rossiyadagilar? Zo'r. Otlar arzon, kelinglar, ottoylar. Lak bosinglar, lak. O, rahmat aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka? Yaxshimisiz? Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Va qorachasi kichkinasi. 8 so'rayapti. 8 so'rayapti. 6 million 300 qilyapti. 6 million 300 qilib bermayapsiz. 200 qo'shsa berib yuborasiz, 500 mi? Bozorda qaysi ko'tarsa berib yuborasiz. Shunday, xuddi shunday. Sochga kelgansiz. Shunday sotib kelganmiz, topib ketamiz. Xudo xolasa barakasini bersin. Bunisi-chi? Bunisi 10 so'rayapmiz, 200 kam 8 qilyapti. 200 kam 8 million qilyaptilar ekan. Sirdaryo Sayxunobod otlari. Sirdaryo Sayxunobod otlari. Yana bormi so'raganlar? Ko'p. Juda ko'p ekan. Ferma bilan bor. Telefon nomeringiz qo'yib yuboramiz. 94lik 94lik 883 883 13 13. 13 13. Shohrux aka telefon qilasiz. Bemalol. Bemalol. Uloqchi ot ham. Uloqchi ot, bo'g'oz ot, qimiz ot topib beraverasiz. Lubboyni topib berar ekan. Nima qildi? Necha pul ekan aka? Assalomu alaykum. Ana shu bolaniki bari. Shoh aka. 7 million so'm. Qizilini qancha qildi? Bir joyda so'radi. Ikkalasini 7 million qildi bir joyga. 7 milliondan. Bu ikkalasi ham biya, toymi? Yo'q, erkak ikkalasi. Ikkalasi ham erkak ekan. To'rttalasi toy erkak. Toylar mana. Bo'ri qancha bo'ladi Boturboy? Sotildimi aka bu? Assalomu alaykum. Sotildimi? Yo'q, bilmaymiz. Bilmaysizlar. Qanday bo'ladi aka? Biya toy aka? Toy, toy. Assalomu alaykum. Toy, necha pul? 12 kam bor. 12 kam bor. Qaysi, qaysi? Qani, qani, qani. Qani, qaysini olay? Siz olmaymi? Necha pul? 15 million. Biya toy. Ayg'ir toy mana. Erkak. Shuni qaranglar. Tayyormi minishga? Es dogan. Necha pul ekan aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 27 million so'm kam bor. Qayerda uyasi bu? Gulistonniki. Bolasi bormi qornida? Ha? Qisir, qisir. Qisir ekan. Qani qaysi bu? Otda nechi pul? Nima bu? Ot, biya. Biya, biya, buna buna. Biya, nechi pul? Pul aka olmaymiz. Nechi pul puli? Bu emas, bu. Bu kimniki? Bu bilmayman. Bilmaysiz. Bu oq nechi pul? 13 so'rayapti. 13 million. Bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. Qorni bolasi bormi yo'qmi? Bor, bor. Qorni bolasi bor ekan. Birinchi, ikkinchi tug'ishi. Uchinchi tug'ish ekan. Qani? Egasi bu. Hammalarni olamiz. Salom aytinglar mana. Mana shunday turay. Ha. 13 millionga Baxtiyor bermayapti. 13 million so'mga bermayapti ekan. Biyasi. Biyasi. Rost biya. Assalomu alaykum. Nechi pul aka bular? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Berilmadi. Qanchaga? 30 millionga. 30 million so'mga beriladi. Buncha ham erkakmi? Oho. Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 20 million so'm. Yo'q, sut olgan. Toya bu. G'alabadan yana kelibdi brat. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Ot zo'rlar keldi. Begobod g'alabadan. Sotildi bitta ikkitasi. 17,5 18 ketyapti. Nechi pulmi oqi? Ha. 17,5 million. 17,5 million qildi. Bunisi-chi? 17 qildi. 17 bu. 18 qildi. 18 million so'm. Begobodda g'alabanik. Ismingiz nima edi? Hasanboy. Hasanboy akani otlari. Umarjon boqqan. Umarjon boqqan aka mana birinchisi. Biya toy aka, ona bolami? Ha? Nechi puldan aka? 28 million. 28 million so'm. Qorni bolasi bor shekilli onasi. Bolasi qop-qora ekan. Yuvoshim bolasi? Yigirma sakkizga bermadi deysiz? Bermadi. Assalomu alaykum. Biyami, toymi aka? Ayg'ir. Ayg'ir nechi pul? 18 million kam bor. 18 million so'm kam bor. Nechi pul ekan uka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul? Bu sotildimi? Yo, bu nechi pul? 20 million deyapti, 20 million. 20 million so'm. Qayerdiki? O'zbekiston baliqda. O'zbekiston baliqda mana. Egarlari bilan turibdi. 2 yashar ekan. Ot bozor tugadi mana endi. Endi mol bozorga o'tamiz. Nima qilyapti?